Padarinkalarni hali yotibsanmi? Soat 10 bo'ldi. 25 ga kirding. Uyda yotasan, ko'chaga chiqasan. Uyda yotasan, ko'chaga chiqasan. Qachon ish topasan, ey? Hech narsa. Ey, alham kerak. Qachon ish topasan sen, ha? Uyda yotasan, tekinxo'r. Agar ish topmasang, mana bu uylarda. Nima qildim man? Abu, qalaysan? Yaxshimisan? Bolam kelgan. Tanish, bu o'rtog'im, bu bolam. Buni uchun zo'r qobiliyati bor. Yo'q, e? Do'stim, bitta ko'rsat. Bitta. Turqingni ko'rsamasan buzilyapti, ish topasanmi? Yo'q, ishonmayman, bo'lishi mumkin emas. Yana bitta ko'ray, paxtor bo'lsin. Farqi yo'q. Senga gapiryapman, qachon ish topasan? Yo'q, qanaqasiga shuncha qobiliyat? Qayerdan? Qayerdan oldingiz buncha qobiliyatni? Tug'ma qobiliyat. Megar o'g'ling nima ish qilardi seni? Meni o'g'lim bankda ishlayapti, o'zingnikichi? A meniki migrant, Germaniyadan pullar jo'natdi. Ha, yaxshi. Ey, Shodi seni o'g'ling nima ish qilardi? Sen gapiryapman, ey. Meni o'g'li direktor, toza havoga. Mani sharmanda qilding o'rtoqlar, qachon ishlaysan? Boring, jonimga tegib ketdingiz. Har doim uraverasiz, so'kaverasiz, ishla, ishla deb. O'zingiz nima qilgansiz? Hamma narsani onam qilgan shu paytgacha. O'zingiz nima qildingiz? Men uyda xotin olgan, mashinani ham xotin olgan. Sen laylak tashlab ketganmi?